akamga tuhmat qilishdi. Milisani olib ketdi oyi. Ha sizga aytdim-ku, vaqtim yo'q deb. Eshityapsizmi meni? Ana qizlaringiz kelgandan keyin o'zlari tayyorlab berishadi. Gapiringlarmi bo'ldi o'zi? Ozoda akamni qamashdi. Nima? Polizni pulizni olib, yana tana qilishiga o'laymi buni? Tinchgina uyimda o'tirganimda akam bog'morga shimagan bo'lardi. Opa, bu qilayotgan ishlaringiz hammasi bekorga emas. O'zi dadajon o'tkalarda, a? Juda ham serqatdan bo'lib qoldingiz. Birdan oyijon kasal bo'lib qoldilar. Hammasini o'zingiz reja qilgansiz. Opa, bu tomoshani nima keragi bor edi? O'zimga aytib qo'ya qolsangiz bo'lmasmidi? Nima haqida gapiryapsizlar o'zi? Bo'ldi, chaynalmasdan gapiringlar. Opa, mana shu uy-joyni o'zingizning nomingizga o'tkazib olish uchun shunaqa qilayotganingizni yaxshi bilaman. Nima? Nima deding? Uy-joyni o'tkazish? Ha. Voy, hay! Sen jinni bo'lib qopsan. Mana shu xotiningni gapiga kirib nimalarni valdiryapsan? Nima? Yolg'onmi opa? Siringiz fosh bo'lgani uchun o'zingizni qo'yarga joy topolmayapsizmi? Bu nima deganing, bolam? Qarang, samolyotni qarang. Uy, buni kattaligini. Hozir shu samolyotda oyim bilan dadam ketadilar. Pasportdan chiqmadimi dadasi? Bilmasam. Nechta odam sig'adi? Ko'p odam sig'adi. Botirjon, qani, xayrlashamizmi? Dada. Yaxshi borib keling. Tez qaytamiz. Sen bilan qanday xayrlashaman? Bolajon. O'zing. Oyijon. Faqat tezroq keling. Men sizsiz uxlamay turaman, xo'p? Yaxshi bola bo'lgin. Bolajon, men tez kelaman. Senga bo'yoqlar va rasm qog'ozlari olib kelaman. Rostdan? Rostdan. Ular Samirani rasmini chizaman. Albatta chizasan. Samirani aytganini qilib yaxshi bola bo'ldir, xo'pmi? Xo'p. Bolajon. Xayr. Mayli. To'chi o'xmasinmi? Oyijon. Samira, omon bo'l. Omon bo'l. Samir, rahmat. Go'zalim. O'g'limni senga, seni xudoga topshirdim. Xo'p. Dorilarni vaqtida ichir, xo'pmi, go'zalim? Yaxshi borib keling, xavotir olmang. Xayr. Mayli, kecha qolyapmiz. Yaxshi bola bo'lib o'tir, xo'pmi, bolajon? Issiqroq kiyinib yur, kasal bo'lma. Oyi, tezroq kelinglar. Bolaqoy, kechga qolamiz endi. Mayli. Ketki dadasi, kecha qolmaylik. Dada! Yaxshi borib kelinglar. Xo'p, xayr. Samira, bu samolyot qayoqqa uchyapti? Bilmadim, balkim Dubaygadir. Ha. Dubay uzoqmi? Ha, uzoqda. Bo'lmasa, men sizni Dubayga olib boraman. Balkim Nargis Afrikaga uchayotgandir. Afrikaga ham boramizmi? Ha. Siz bilan butun dunyoni aylanamiz. Mazza qiling. Mayli. Ketdikmi? Qani yuring. Ketdik. Men oldida ketaman. Oldiga chiqing. Sen orqada. Oldi zo'r de. Ukajon. Keling opa. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? O'ting, joylar bor. Yo'q. Men sizni oldizga keluvdim. Tinchlikmi opa? Opa, nega yig'layapsiz? Yig'lamang opa, keling. Qani, o'tiringchi? Keling, o'tiring, keling. Bo'ling, yig'lamang opa, yig'lamang. Keling. Tinchlikmi opa? Nega yig'layapsiz? Ha? Ukajon, men sizni yaxshi inson deb eshitdim. Hammaga yordam berar ekansiz. Saxiy inson ekansiz. Yakka yolg'iz farzandim. Og'ir kasal. Shunaqami? Ha. Yomon bo'pti-yu. Uni davolatishga pul kerak. Sizdan yordam so'rab keldim, o'g'lim. Bo'ldi xola. Siqilmang. Qarab o'rgin. Xo'p, hozir. Men qara. Bugun to'plangan pullarni bor-u. Hammasini xolaga olib kelgin. Xo'jayin, nimalar qilyapsiz? Firibgar bo'lishi mumkin. E? Men senga nima dedim? Aytganimni qil. Bor, olib chiq. Xo'p.
Meni noto'g'ri tushunmang o'g'lim. Men majburligimdan, nochorligimdan. Yo, xola. Bu yosh bo'ladi, yoshlik qilib qo'yapti. Xayr aka. Xayr aka. Turing, dadajon chaqiryaptilar. Mol bozorga boramiz degandingiz-ku. Hozir biroz uxlang. Ey, Xayrjon, to'r bo'lam. Turing, bo'la qoling. Xayri. Voy, ana yana chaqiryaptilar, kutib qoldilar, turing. Turdingmi, o'g'lim? Bo'ling, keyin kelib uxlayverasiz. Xayrjon bo'lam. O'g'lim, Moskvaga samolyoting nechida uchadi? Soat 6 da. 6 da? Ozgina vaqt qoldi endi. Moskvaga borganingdan keyin qayerga bormoqsan, o'g'lim? Sinfdoshim Norbek bor-u. O'sha u yoqda aeroportda kutib oladi. Ha, har tugul kutib oladigan odam bor ekan-u. Kutib olmasa agar o'zim ham yo'qolib qolmayman. Rossiyaga birinchi borishim emas-u. Endi adashib qolmang deyman-da. Hozir taksi ham kelib qoladi, dada. Bora qo'y. Bo'pti. Taraddudingni ko'ra. Xo'p bo'ladi. Onasi, qani kiyimlarimni ber. Boringlar. Yura qo'y. Kech qolmagin yana. Shu bolaginamni baxtiga dadasi Isonomon borib kelsin-da. Mana, ikkinchi doda. Xudo xolisa dadasi. Dadasi ishlab kelsa, to'y qilamiz. Pokiza. O'g'limizga yaxshi qaragin. Onamni aytganlarini ikki qilmagin. Xo'p. Lekin siz ham o'zingizni asrang. Yana o'ris qizlarga ilakishib qolmang. Surashchiliging hech qolmadi-da. O'ris qizlarni menga ko'zi uchib turibdimi? Endi kim biladi deysiz? Ilakishsa ham, ilakishmasa ham baribir seni yoningga qaytib kelaman. Boring, sizni o'ldiraman. Qani bir ilakishib ko'rsin-chi? Xo'p, shunday deyman. Bora, o'g'ling chaqir. Mashina keldi shekilli. Kastimingizni menga bering. Oyi, hammasidan sizning ham xabaringiz bor. Nima keragi bor edi bunaqa tomoshani? O'zingizni kasalga solib olishga uyalmadingizmi? Buni bir deganlik bo'lam. Odam hech zamonda o'zini kasallikka soladimi? Oyi, bu hovli dadamdan qolgan. To'ppa to'g'ri. Men bu hovlini egasiman, erkagiman. Yolg'iz o'g'ilman. Bu hovlini qizingiz bilan kuyovingizga berishga haqqingiz yo'q. Shunday ekan, ayting, opam bu yerdan ketsin. Siz esa shu yerda qolasiz. Bo'ldi, tamom. Sen o'g'ilmisan? Sen ham ukamsan. Ming la'nat senday ukam borligiga. O'z uyimiz, o'z joyimiz o'zimizga yetib ortadi. Sen mana bu xotiningni gapi bilan. Voy. Bugun o'z onang opangga tuhmat qilyapsan. Pochchay onasini senga o'xshab xo'rlatib qo'ymaydi. Xotini bilan birlashib onasini yig'latmaydi. Sen ham erkakmisan? Mening ukam qachon shunchalik xudbin bo'lib ketdi? Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, yig'lama. O'zingni qo'lga ol. Bo'ldi, qizim. Okay. Oy. O'ziga nima deganini bilmaydi. Bu dunyoda nimalar bo'lmaydi. Oyjon, men yig'lamayapman. Siz asabiylashmang. Yana masangiz bo'lmay qoladi. Oyjon, o'zingizni asray. Bo'ldi endi. Yetarlicha rol o'ynadinglar. Boring opa uyingizga. Oyim, hech qayerga ketmaydilar, tushunyapsanmi? Shunaqami? Mayli, ketganim bo'lsin. Ertaga lekin albatta kelaman. Oyimni olib ketishimga, davolatishimga ishonmayapsanmi sen hali? Opa, kelasizmi, kelmaysizmi? Menga farqi yo'q. Qachonki oyim siz bilan ketishlari mumkin. Qachonki mana shu uy joy meni nomimga rasmiylashtirilgandan keyin
O'shanda ketadilar oyim uyingizga. Tushunarlingmi? Ha, shunaqa de. Mayli. Kelaman ertaga. Boramiz o'shanda Tariskga. O'shanda ko'ngling xotirjam bo'ladimi seni? Ha, shunda ko'nglimiz joyiga tushadi. Shunda amin bo'lamiz bizni ko'chada qoldirmasligingizga. Sizda umuman insof degan narsa yo'q ekan. Balki sizlarnikilar shunaqadir. Lekin men hech qachon o'z jigarim ko'chada qolishini istamayman. Bor bolam. Uyga boraqo. Ketaman oyijon, ketaman. Bu yerda bir daqiqa ham qolishni istamayman. Mana xo'jayin. Xola. Mana pulni olib qo'ying. Olib qo'ying. Mana. Rahmat sizga o'g'lim. Alloh sizdan rozi bo'lsin. Salomat bo'ling. Men sizni bir umr duo qilaman. Amin. Topganingizga baraka bersin. Rahmat. Farzandlaringiz rohatini ko'ring bola. Amin. Alloh akbar. Bo'ldi xola, siqilmang. Xo'pmi? Yana yordam kerak bo'lsa, kelarsiz xola, xo'pmi? Tortmasdan ketavering. Rahmat. Bir umr sizni duo qilaman. Mendan qaytmasa, Xudodan qaytsin. Xo'p xola. Rahmat bola. Rahmat. Xo'p. Salomon borib kelgan. Qani, nasibangiz bo'lmasin. Voy abba. Ya urushga jo'natayotganing yo'q-ku. Bolaginamni rizqi yurtiga qaytarib kelsin deyman-da dadasi. Mayli, mayli, mayli. Bola, yaxshi yetib ol. Borib tushganingdan keyin bizga xabar qil. Oq yo'l senga. Allohning panohida bo'lgin, bolam. Alloh. Bo'linglar. Alloh akbar. Amin. Safaring bexatar bo'lsin. Sog'lom manzilingizga yetib olgin. Bola qolinglar, taksi qarab turibdi. Yaxshi o'tiringlar. Xo'p. Bola qo bola. O'zingni ehtiyot qil. Yuringlar. Bo'pti, onajon. Bo'pti, yaxshi o'tiringlar. Mayli, yaxshi o'tirgin. Ana shunday. Alloh qo'llasin. Esonomon borib kelgan. Aha. Ana. Bo'le. Dadangga xayr. Assalomu alaykum. Ana yura qabul. Xayr. Onajon, xayr. Ay kelin, nega yig'layapsiz? Yo'q, ey oyijon, o'zim nimagadir ko'nglim to'lib ketdi. Yig'lamang. O'zingiz bilasiz, hozir hamma Rossiyaga borib ishlab kelyapti. Chiroyli mashinalar olyapti, dang'illama uylar qilyapti. Siz ham o'shalarga qarab orzu havas qilmaysizmi? Qilaman, oyijon. Ha, mayli bolam. Uyga kiraylik. Xo'p, qana. Yuroqqa bolam. Alo. Assalomu alaykum, dadasi yaxshimisiz? Yo'q dadasi, oyimni ertaga olib ketadigan bo'ldim. Ha, bugun Feruzjon o'zi uyda ekan. O'zi oldilarida bo'lib turar ekan. Ha, mayli dadasi, xayr, uyda gaplashamiz. Opa, pochcham siringizni ochilib qolishini bilsalar, oyimni uyga kiritarmikilar, ha? Sen bola aqldan ozibsan. Xotining ikkalang bir shifokorga chiqib ko'rinlaring. Oyijon, siz siqilmang. Men ertaga kelaman, xo'p? Mayli bola. Sizni bular bilan qoldirmayman. Ukamdan buni kutmagan edim. Mayli oyijon, men ketdim. Yaxshi bor bola, oq yo'l. Oyijon.
Nima keragi bor edi shu tomoshani? Bu nima qiliq? Bu qizingizni nimaga chaqirib janjal uyushtiryapsiz? Tinch yashash yoqmayaptimi sizga? Yo nima? Meni oilamni buzib yubormoqchimisizlar? Agar shu uyni qizingizga bermoqchi bo'lsangiz, ayting, ochiq oydin, chiqib ketamiz shu uydan. Sen meni tushunmading. Opa, yomon maqsadda kelgani yo'q. Qo'yingi. Yur. Mumkinmi? Kiring. Men buyurtma asosida ishga keluvdim. Nima ish qilishimni kimdir aytadimi? Voy, bu sizmisiz? Assalomu alaykum. Ha, menman. Va alaykum assalom. Qani keling. Xijolat bo'lmang. Buyurtma qilib sizni yuborishlarini so'radim. Avvalo ishni toza qilishingizga ishonganim uchun. Qolaversa o'sha kuni oyog'ingiz og'riyotgandan shikoyat qilgandingiz. Bilingchi degandim. Qali, tuzumi, yaxshimi? Ha, rahmat, Xudoga shukr. Yaxshiman. Siz yordamingiz bilan ancha yaxshiman. O'shanda siz bergan pullaringizga dori olib ichdim. Maz olib surdim. Ana endi hammasi yaxshi. Rahmat sizga. Lekin sizning kimligingizni haligacha bilmayman. Ismim Anvar. Men ismim Nigora. Rahmat sizga. Arzimaydi. Eng muhimi oyog'ingiz sog' bo'lgani yaxshi. Yordamim tekkan bo'lsa, xursandman. Qolgani shart emas. Nimaga unaqa deysiz? Sizdek mart yigitlar yo'q deb o'ylardim. Mana bor ekan. Rahmat sizga. Bu yaxshiligingizni hech qachon unutmayman. Nima xizmat bo'lsa aytavering. Barcha xizmatlaringizga yordamingiz bilan to'lov qilib bo'lgansiz. Nima yumushingiz bo'lsa hammasini qilib beraman. Tushunarli. Yana bir yordam kerak bo'lsa tortinmasdan yetavering. Unda ishni sizni xonangizdan boshlasam bo'ladimi? Mayli, mayli. Bemalol. Bu ayol samimiy minnatdorchilik bildiryaptimi yoki hamma ishdagi rozimi? Bolajon. Ol bolam, ol, yoqagin, kuch bo'ladi, ye. Uf. Xo'p. Uxlay qol bo'lmasam. Oyjon. Yo'q demasangiz, Suhrobjonni doktorlar aytgandek, vaqtida tuzatsak. Qarang, hech narsa yegisi kelmayapti. Oxirgi paytlar rosa ham injiq bo'lib qolgan. O'g'lingiz mana pul jo'natdi-ku. Endi sekin davolatsak ham bo'lardi. Menga qarang, kelin. Bolangizni kasali davom etguvchi kasal. Bu kasallik tuzaladimi, yo'qmi, Xudo biladi. Bekorga pullarni sarf qilmang. Tuzalmasa-chi?
eriniz jo'natayotgan pullarga xo'jayinchilik qilmoqchimisiz? Bilib qo'ying. Men tirik ekanman, u pullarga hech qachon xo'jayinchilik qila olmaysiz. Bu pullarni kasal o'g'lingizga ishlatib yorsak, ro'zg'or nima bo'ladi? Yoki sizlar yeb ichmaysizlarmi? Oychan, siz meni noto'g'ri tushundingiz. Men unaqa demoqchi emasdim. To'g'ri tushundim, kelin. Boshqa bu masalada men bilan talashmang. Tushundingiz-a? Jo'natgan pulini beraman. Boshqa mendan pul so'ramang. Oychan, axir o'zingizni nabiraysiz-ku? O'zimni nabiramni? Kasal qilib dunyoga keltirgan siz bo'lasiz. Oychan, uyga borib uydagilarimni ko'rib kelsam. Nima ham derdim? Yo'q desam ham o'z bilganingizdan qolmaysiz. Mayli. Borib kela qoling. Tur bolam, tur. Ketamiz. Tura qol. Qani. Yur. Hozirgi kelinlarga gap ham gapirib bo'lmaydi. Sal gap eshitsa onasinikiga qarab yuguradi. Samolyotda uchganmisiz? Yo'q, va'da berdingiz-ku, endi uchamiz. Albatta. Siz bilan hali istagan joyingizgacha uchamiz. Samolyot uchgan joyda qushlar uchmas ekan. Botir, hech ham unaqa o'ylamang. Osmon qushlarniki, ular uchaveradi. Rostana? Ha. Unda nega ularni men ko'rmadim? Katta samolyotni oldida qanday qilib ko'rasiz? Ha, men o'sha kichkina qushchalarni rasmini chizishni xohlardim. Yuring. Sizni bitta joyga olib boraman. Qayerga? Yuring. Qayerga ekan? Anvar aka, ishlarni tugatdim. Yaxshi. Bu sizga. Ishxonamdagilar bilishsa, meni haydavorishadi. Olavering, hech kim bilmaydi. Oling. Rahmat, xijolat qildingizda. Xijolat bo'lmang. Yana kelsangiz, xursand bo'laman. Xo'p. Xayr. Yig'lavurib yuragimni qon qilding, qizim. Bo'ldi qilgin. Qanday yig'lamayman, oyi. Qaynonam sig'dirmayapti. Uyda har kun urush janjal bo'lyapti. Menga qara. Hammasini bir boshdan gapirib berchi, nima bo'ldi o'zi? Har doimgi gap. Xo'jayin ketganlardan keyin bizga pul jo'natmaydilar. Bilaman, xo'sh. Yaqinda ozgina jo'natgandilar. Suxrob kasalligi uchun Samarqanddagi diagnostika markaziga olib borgandim. Keyin nima bo'ldi? Qaynona ming marta iddao qilib zo'rg'a pul berdilar. Oyijon, siz bilmaysiz. Gohida bo'lamiz,
Kul ayaklarını tamırlar tordilib. Dişleri hıçır bolib, gözleri olayib. Yıkılıp qoladi. Vay xudoyimi. Endi nima bo'ladi? Kızım, bir nima deyishga hayronman. To'g'risi, biz avlodda bunaqa bolalar tug'ilmagan hech ham. Ha, qaynonam ham shunaqa deydilar. Biz avlodda til orqaga ketadigani yo'q. Balki sizlarda bordir deydilar. Bolam, o'shalarga o'xshaganmush. Qaynonanga borib aytib qo'y. Ota avlodimda ham, ona avlodimda ham bunaqa kasalliklar yo'q deb aytgin, xo'pmi? Oy, qaynonam. Bolangni kasalligiga o'zing aybdorsan. Bolaga eplab qaro olmading deydilar. Qaynonangga nima bo'lgan o'zi? Qaysona o'z bolasini kasal qiladi. Endi qaynonam meni erimga yomonlayaptilar. Qaynonangga tushunmayapman. Nega seni eringa yomonlaydi? Maqsadi nima ekan? Bilmayman. Bilmayman oyi. Xayr akam ham hozir men bilan telefonda gaplashmaydigan bo'lganlar. Ha, kim bilan gaplashadi bo'lmasa? Onasi yoki otasi bilan gaplash. Darrov aloqani uzadilar. O'zim keyingi hafta uyinga mehmon bo'lib borib, o'sha qaynonam bilan gaplashib qo'yaman. Yo'q. Kerak emas oyi. Qaynonam bilan gaplashmang. Darrov borib onasiga meni chaqibdi deydilar. Ha, xo'p, bo'lmasa nima qilay, ayt qizim. Bilmadim. Bilmayman to'g'risi. Bilmasang, mana men bilaman. O'zim hoziroq sen bilan borib gaplashib kelaman. Oyo. Qo'ysiz. Qaynonam endi onasini boshimga ko'tarib kepti deydilar. Qarayam qushlarning ko'pligini. Voy. Yuring. Qarang, ko'ringchi. Qaysi biri yoqsa o'shanisini olamiz. Buncha ko'p. Voy. Mana pastlarda ham bor ekan. Buni semizligiga qarang. Xohlaganini olayman. Tanlang. Voy. Mana buni sen chiroyli ekan. Qarang. Ey! Ey! Vay! Men bularni sevishgan bo'lsa kerak-a? Onasini bilmadim. Ey, sichqoncha ham bor ekan-ku. O'z sichqon emas. Nima bu? Qanaqadir chiroyli hayvon. Hamyak bo'lsa kerak. Yana bilmadim. Hamyak bu. Vay. Shularni xohlayman. Shu. Mana shular yoqdimi? Ha. Bu yoqdi. Zo'r ekan. Mana shuni olamiz bo'lmasam. Qaravoring. Hozir. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bizga mana shu qushlardan bering. Aha, nechta? Ikkita. Ikkita. Xo'p bo'ladi hozir. Juda ham beg'ubor ekan bular. Xuddi sizga o'xshab. Shunisimi aka? Ha, o'sha. Shu, xuddi o'zi. Bu Samira. Mayli. Bu Botir.
Mana shu o'lmayotgani. Voy! Botir qochdi. Botir ketdi, Botir. Qalay bo'ldi? Rahmat. Rahmat. Yaxshimi? Uchib ketgan Botir boshqacha edi, ha? Ha, qizim, rahmat. Ancha yaxshi bo'lib qoldim. Dorilaringiz vaqtida ichyapsizmi? Dorilarni ham vaqtida ichyapman. Ha, shunday qiling. Qoldirmasdan o'z vaqtida iching. Kuyovimga rahmat degin. O'zimni o'g'lim qilmagan yaxshiliklarni qildi. Oyi, uyni nima qildingiz? Uy deysanmi? Uyni ukang nomiga o'tkazib berdim. Ko'rdingki, qo'ymadi. Mayli, oyi, siqilmay. Xudo bor-ku. Farzandlaridan qaytadi. Ha, mayli, bolam. Yaxshi o'tiringlar, sog' bo'ling qizim. Salom degin. Mayli, oyi, yaxshi ishlang. Xo'p, boraman. Bolam. Anvar aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi. Men oldim kelyotgandingiz? Ay, yo'q. Shu atrofdan o'tib ketayotgandim, sizni ko'rib qoldim. Xursandman. Shunaqa tez-tez kelib turing. Anvar aka, agar iloji bo'lsa, Pokiza shirkatiga aytmasangiz, ishxonangizga kelib, bepul tozalab bersam. Siz menga juda ham ko'p yaxshiliklar qildingiz. Shu yaxshiliklaringizni nima bilandir qaytarishim kerak-ku. Mayli, nima ham derdim. Lekin xursand bo'laman. Tekin emas, lekin pulini beraman. Shunga rozi bo'lsangiz, keyin men ham roziman. U yog'i bir gap bo'lar. Har 2-3 kunda kelsam bo'ladimi? Bo'ladi. Vaqtingizga qarab bemalol kelavering. Rahmat. Sog' bo'ling, Anvar aka. Mayli. Ko'rishguncha. Xo'p. Juda yoqimli. Darrov shayton yo'ldan urdimi? Axir bolam, ayolim bo'lsa. Astag'firulloh. Tinchlikmi, nimaga birdan bunaqa deyapsiz? Ko'rmaysanmi? Qudam o'zining nevarasi uchun pul bergisi kelmay qolganmish. Singlingni ham xafa qilyapti. Xo'p, oyi, lekin siz nimaga aralashasiz? O'zlari kelishib olishadi. Shunaqami singlim? Voy, nega aralashmas ekanman? A meni bolam yerdan chiqqan qo'ziqorimmi? Oyi, nimalar deyapsiz? Ha, o'g'lini bolasi uchun nega xaslik qiladi? Oyi, kechiring. O'zimni muammolarim bilan sizni ham asabingizni buzdim. Pokiza, singlim, bilasanmi, dadamni vafotlaridan keyin oyim tez asabiylashadigan bo'lib qolganlar. Voy, dadang tirik bo'lganlarida o'zlarini yuborardim. Erkak quda bilan bir yaxshilab gaplashib kelardilar. Xo'sh, nima qildingiz aka? Qaynanam. Bolam otasi yuborgan puldan menga bir tiyinam bergisi kelmasa. Nima qilay? Onamga aytaman-da. Bolangga nima bo'ldi o'zi? Shamollab qolganmi? Agar bu oddiy shamollash bo'lganda singling shu yergacha kelib o'tirarmidi? Jiyaningni tili orqaga ketib qoladigan kasali boshlanibdi.
Nima deyapsiz oyi? Nima? Tutqanoqmi? Oyjon, yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, rahmat qizim. Choy yangilab kelaymi? Yo'q, bor choyimiz. Ovqat is tayyormi? Ha, Pokizaxon yaxshi ko'rgan ovqatni tayyorlayapman. 10 daqiqada pishib qoladi, oyjon. Nima qilay, suzuvraymi? Ha, suzing qizim. Xo'p. Qani kek. Endi maza qilib tomosha qilib o'tirasizmi? Ha. Yo'q. Xonamga olib chiqib, ularni rasmini chizaman. Maylami? Mayli. Qorningiz ochmadimi? Yo'q. Mana, hozir sizlarning rasmlaringizni chizaman. Tu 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 tu. Baribir uchib ketgan botir zo'radi-da. Eh. Rahmat, Gulnoraxon. Ovqat juda mazali chiqibdi. Osh bo'lsin, opajon. Ilohim, qo'llaringiz dard ko'rmasin. Yoqqandan xursandman. Alo? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Meni tanidingizmi, opa? Ha, tanidim. Kecha uyda ishlab qaytgandik. Menga doimiy ishchi kerak edi, opa. Ha, doimiy ishchi deysizmi? Ha. Kuniga 150 mingdan beraman, opa. Kuniga 150 mingdan? Ha. Mayli, men gaplashib ko'ray. Keyin sizga chiqaman aloqaga. Yaxshi, kutaman, opa. Xo'p. Asad bor, opa, ish chiqdimi deyman? Kecha uyni tozalab qaytgan bola. Aytgan tanish ish boshlabdi. Ha. Shunga ertadan doimiy ishchi kerak ekan. Hozircha kunlik 100 ming so'm ekan. Keyin ish yoqsa 150 ming qilib berar ekan. Voy, buncha yaxshi, opa jon. O'zingiz chiqsangiz bo'lar ekan. A men yaqinda viloyatga chiqib ketaman. Undan keyin juda ham yaxshi ish ekan. Ha? Yo, menga to'g'ri kelmaydi. Opajon, kechadan beri shu narsani o'ylab yurgandim. Aha. Shu ishga men borsam-chi? Mayli, hozir men telefon qilib ko'ray. Alo? Gaplashdingizmi, opa? Uka, bo'ldi, gaplashdim. Kechagi qizlarning bittasi ishlashga rozi bo'ldi. Aytgancha, ovqatlanish va to'g'ri masalasini gaplashmadik-ku. Hammasi ichida, opa. Hammasi ichida. Ha, unda yaxshi. Rahmat uka, sog' bo'ling. Sizga rahmat, opa. Ana. Rahmat, opajon. Men kiyimlarim tayyorlayman. Shoshma, meni eshitgin. Sen chiroylisan, soddasan. Hammani ham gapiga ishonmagin. Ko'chada hamma ham bir xil emas. To'g'ri, opa. Yaxshi bor, yomon bor. Izrohatga o'xshagan ayollar juda ko'p. Tushundim, opajon. Keyin yotib qolishingga joyam bor ekan. Yoqsa qolgin, yoqmasa qaytib kelaverasan, xo'p? Xo'p bo'ladi, rahmat. Men kosalarni yig'ishtiray. Yo'q, o'zim yig'ishtirib qo'yaman, qo'yavering. Sen narsalaringni yig'ishtir. Men seni kuzatib qo'yaman, xo'p? Xo'p. Rahmat. Mayli. Gulnora, yig'ishtirib qo'y. Bo'ldi. Mana bu pulni olib qo'ying. Yo'q, kerak emas. Siz hammasini to'lab qo'ygansiz. Olmasangiz boshqa chaqirmayman, oling. Rahmat, Anvar aka. Agar yo'lingiz bo'lsa, yotoqxonamga tashlab qo'ya olasiz. Mayli, mayli, yuring, o'sha tomonga o'tib ketaman. Rahmat. Qani o'tiring. Nigora, oldiga o'tiring.
Hoş, hoş. Hormeyin kuda. Assalamu alaykum kuda. Assalamu alaykum. Oy, hoş gelmişsiniz. Yaxşı mısınız? Yaxşı mısınız? İhsan amam mısınız? Yaxşı geldiniz. Assalamu alaykum ayca. Oy, özüm mü bolam? Sigir mübarek olsun kuda can. Kullu. Kana. Ay can, sigir kayırdan geldi. Osmondan düştü. Kayırdan bolardı. Kaynatayız, bozordan ap geldiler. Kana, içkere gel merhamet. Yürü bolam. Ki. Kana ilahı amin. İlahı amin. Tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Hammamiz sog'salomat bo'laylik. Allohu akbar. Shukr. Shuvaq bo'ling. Oyjon, sigirni olib yaxshi qilibsizlar. Shunday. Choy damlab keling, kelin. Xo'p. Esonamisizlar? Menga bering. Siz ovqatga unnang, kech bo'ldi. Bolangizga biz o'zimiz qarab turamiz. Xo'p bo'ladi. Xudo kasallikni xudo beradi. Uni ta'na qilish bandasiga emas. Hay, tushunmayapsiz. Men ta'na qilayotganim yo'q. Bilmadim. Lekin davolatish befoyda. Kasalligi rivojlanib ketmasdan hozirdan davolataylik deyapman-da. Xudo. Agar xohlasangiz, qizingizni olib boring. Nevarangizni davolating. Voy. Bu bola faqat meni nabiramma. Nima? Qizim bu bola bilan uyingizga keldim birga, a? Bu nima deganingiz? Uyalsangiz bo'lardi. Voy. Voy nimadan uyalaman? Axir Suhrob nabirangiz bo'lsa, o'g'il nabirangiz bo'lsa, bu nima deganingiz? Voy. Voy, bola? Bola? Suhrobjon, bola? Voy, bola? Suhrobjon? Ay, kelin. Ay, qizim. Kelin. Osh olib keling, kelin. Voy. Bola qoling. Voy, bola bo'ldi. Suhrobjon, nima? Qani, tez o'g'ilga qo'ng'iroq qiling. Nima bo'ldi? Voy, qo'ng'iroq qiling doktorga. Bola. Ko'zingni och bolam. Ko'zingni och qana. Och o'zingni. Oyjon, tezroq chaqiring. Alo. Qo'rqiribman. Tez yordammi bu? Bolajon. Ko'zingni ikkinchi uy tezroq. Kela qolinglar, tezroq kela qolinglar. Suhrobjon beramiz, qozog'i tushib qoldi. Qani endi, hamma erkaklar sizga o'xshagan mard. Tushunadigan bo'lsa. Oyjon! Ish qilib u yerda yomon odamlarni changalga tushib qolmagan bo'lsin. Hammasi ichganingiz uchun bo'ldi hammasi. Ha, tili topaganga o'xshab namuncha xursansan? Topvoldim, dugonajon, topvoldim. Bolalarim bilan tinchgina yashashimga qo'yasiz? Yoki men sizni hayotingizni jahannamga aylantiraman?